o'lsang kim yig'laydi to'qson uchinchi bob o'z sokin ko'rfazingni top vaqtni sokinlik va osoyishtalikda o'tkazish mumkin bo'lgan boshpana sokin ko'rfas har bir kishiga kerak bu alohida maskan ruhiy stresslarga to'la dunyoda sizning halovat topadigan joyingiz bo'ladi bu sizning vaqtingiz kuch va e'tiboringizni talab etadigan kundalik majburiyatlar yashirinadigan joyingiz bo'lib qoladi bu boshpana albatta dabdabali jihozlangan bo'lishi shart emas misol uchun stolga yangi uzilgan gullar dastasi qo'yilgan mehmonlar uchun ajratilgan bo'sh xobxona ham bo'lishi mumkin hatto o'zingiz yoqtirgan istirohat bog'idagi yog'och o'rindiq ham sokin ko'rfas vazifasini o'tashi mumkin biroz yolg'iz qolishingiz kerakligini his qilsangiz albatta shu go'shaga keling va shoshqin kunlaringizda e'tiborsiz qaraydigan ichki rivojlanish mashqlaridan birini bajaring kundalikka qaydlar biting ko'zlaringizni yuming va o'zingizning ideal kuningizni tasavvur qiling onangiz qachonlardan buyon tavsiya etib kelayotgan kitobni yoki odam o'zini o'zi qanday qilib kamolga yetkazishi mumkinligi haqidagi biron risolani diqqat bilan o'qib chiqing yoxud yarim soatlik fursatingizni huzurbaxsh hech narsa qilmaslikka sarflang tanholikning yangilovchi qudrati g'olib chiqa boshlashini kuting o'zingiz uchun ozgina vaqt ajratish aslo xudbunlik emas ichki zaxiralarni to'ldirar ekansiz bu sizga hamisha atrofingizni o'rab olganlarga e'tibor qaratish ular uchun ko'proq ishlash va sezilarli darajada ahamiyatga ega bo'lish imkoniyatlarini yaratadi agar siz o'zingizning ruhiyatingiz va ongingiz uchun vaqt ajratsangiz ruhiy barqarorligingiz tashabbuskorligingiz va yoshligingizni saqlab qolgan bo'lasiz felon aytgani kabi yoshlik yosh ko'rsatkichi emas aql holatidir odamlar faqat o'zlarining shaxsiy ideallaridan voz kechganliklari va o'smirlik shuuridan o'tib ketganliklari uchun qariydilar yillar yuzda ajillar qoldiradi ammo g'ayrat ishtiyoqning yo'qligi qalbda ajillar paydo etadi agar siz shubha gumonlar qo'rquvlar noumidliklar tengdoshi bo'lsangiz bilingki ular ko'hna qariyalardir yoshlikni saqlab qolish uchun ishonch yoshligini saqlang o'zingizga nisbatan ishonchning yoshligini saqlang o'z umidlaringizning yoshligini saqlang